kasbiy rivojlanish kuni va kasbiy rivojlanish soat tadbirlarini o'rganish uchun Mirzacho'l tumaniga tashrif buyurdik. O'zingizni vanaydingiz orqali kirasiz. Bu yerda demak vanaydini login parolni ham esingizda bo'lishi kerak. Agar so'ralsa kirishingiz uchun. Kirdingizmi bu yerga? Bosdingizmi? Kirishni bosdingizmi? Maktab logotip olgan boshqa joyda kira olmaysiz. Qayta ikkinchi marta kirishga shunda o'zingizni avloniy.uz orqali o'zi to'g'ridan to'g'ri davomat nazoratga olinyapti. Siz 72 soat o'qiganingizdan keyin sertifikat olasiz. Bu degani o'sha sertifikatni olish uchun ham ozgina mehnat qilish kerak, o'rganish kerak. Tajriba almashish bilan chegaralanib qolmang. Qanaqa muammo bo'lsa mana borasiz. Hozir bitta maktabda bir nechta yo'nalishda texnologiya o'tadiganlar bormi? Ustoz, siz maktabingizda nechta ustoz bor texnologiyada? Sizda. o'zimdan keyin o'rindosh bor.